Самойка ga Yazi brendimizdan to'liq kompressor hamda набор lar bilan qilib berganmiz. Ko'ryapsizlar, 20 metrlik шланга si hamda mana shunaqa pistoletlari, bundan tashqari kompressorni xarid qilishgan. Hozir bilan bitta test qilib ko'ramiz. Mana kalit. Bir 5-6 ta kalit turibdi. Ko'ryapsizlar, kalitdan bemalol tushirib yuboryapti. Endi напор ni balandligini ko'ryapsizlar, akalar. Endi mana buni qaranglar. Bu ham yengil narsasi, og'ir narsa, akalar. Ko'ryapsizlarmi, sifati juda ham a'lo darajada. Mana shunaqa самойка larga kerak bo'ladigan bo'lsa yoki boshqa narsalarga, karterlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Quyidagi raqamga aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Sifati juda ham a'lo darajada, o'zinglar bilan ko'rdinglar, birgalikda ishlatib ko'rdik. Kompressorimizni har xil размер lari bor. Qanaqa litrlik kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.